Темный joylarda ko'ylakda va ana shippakda Ovoz gladiatori Kashey Master Jabborova nima qilyapti? Shu nima bor shu opaga? Opa, yaqinda erga tegasiz, mazza qilib, tur agentstvalarga murojaat qilib, медовый месяц ga tayyorlanib, nikohga tayyorlanib yursangiz bo'lmaydimi? Shu kechasi темный темный joylarda sizga balo bormi? Xullas, bitta opa bunaqa ko'ylaklarda, bunaqa 170 minglik shippak kiyib yursa kerak. Qani endi meni sherigim? Qayerdasiz, ey bo'ri aka? Bo'ri aka, qayerdasiz? Bo'rimni yo'qotib qo'ydim. Qani meni bo'rim? Xullas, o'zimga o'xshagan tentak ekan u ham. O'zimga o'xshagan tentak topib oldim. Qani siz endi? Xullas, bir yaxshilab topib olishim kerak uni. Qani? Ey Xudo. Ana. Bitta tentakni ko'rardinglar, endi ikkita tentakni ko'rasizlar.